Hatta rayhonlar urushdinglar sizlar yoki shunchaki intrigami bu? Endi ahamiyat bergan bo'lsangiz shu postlarga. Agar yaxshilab postlarni o'qisa tushunasizki, masalan, men aynan rayhonga qaratib bu gaplarni yozmaganman. Rayhon bilan biz yaxshi munosabatdamiz, bu umumiy fikr edi. Lekin rayhon bilan ishlash qiyin, nimaga juda ham talabchang. Bir injiq bo'ladi. Bir biz rayhon bilan bahslashamiz. Va deb keyin baribir lekin sog'inamiz. Rayhon darhaqiqat zo'r konsertlar berish bo'yicha birinchilardan, shou konsertlar. Men o'zim muxlisi bo'lganman, muxlisiman haligacha. Omad tilayman Rayhonga. Ko'p tarafdorlar aytyapti, injiq deb. Yo'q, hech ham men unaqa narsani umuman sezganim yo'q, yo'q ko'rganim yo'q, chunki bilmadim, menga unaqa odamlarning injiqligi men uchun bilinmaydi. Serqirra ijodkor doim o'zlarini qizlari bilan bugun shu sahnada duet kuylaysizmi deyman? Ha, Rayhona bilan duetimiz bor. Kim zo'r ekan deb chiqamiz desam, men nimani kamanda mana. Men ishonch bilan aytishim mumkin. Rostdan Rayhon juda ham ko'p repetitsiyalar qiladi. Uxlamagan kunlarimiz ham bo'ldi, lekin mana qarang, xalq kutib olishi, konsertni mana natijasini ko'rib hammasi sizdan chiqib ketadi. Aytishyapti, Rayhon bilan ishlash unchalik oson emas, juda talabchan. Ayni vaqtlarda injiqlik ham qiladi, deyishdi. Bilmadim, endi menga talabchanlik tomonlari bo'lmagan. Men misol uchun oson ishlash. Nimaga deganda, fikrimiz bitta joydan chiqadi. Bir-birimizga o'xshash tomonlarimiz bor. Tayyorgarlik jarayonlari bo'ldi. Biz ham bordik yonlariga, reportajlar qildik. Sizni ko'rmadik. Yo'q, men bordim. Men chetda turdim, qarab turdim, chetdan qarab. Men o'zimni fikrimni muxlis sifatida aytdim-da, men bunaqa qilish kerak, bunaqa qilish kerak, bunaqa qilish kerak bo'ldi. К нам пришли гости. Наша подруга. Идём к нам на сцену, идём. Идём, здесь есть лесенка, идём. Лесенка. Это Севара. Севара Назархан! Салам алейкум, костюмля дахшет. Она вообще... Кафет. Кайфиятка гя больше мукин мас. Они стараются, лекин. Я хотела открыть букет вам разделить. Вот тут Райхон Батыкубова, может, вспомните? Хуллас, Райхон, твоя идея была мой город. Яхшут Рслама? Самый главный Джон Ли Мольят Тильтамасла, Слем Дадилан Бирурина. Бушамина Бабтама? Ну, в общем, пожелание Ташавар Мина Гюллярам Зильтамас. Поделите там. И цветы мне. Тебе лента. Слава Лилике Атрахмат, я пошла дальше. Программа «Время, деньги». Люблю. Севара Базархон! Болла Рахмат, молодцы! Поздравляем. Спасибо. Удачи. Шикарный концерт.
Shuncha payt tayyorgarlik ko'rganingiz behuda ketmagan. Sahnada ko'rdik, ajoyib konsert bo'ldi. Sizni tabriklaymiz. Xudoga behisob shukr, rahmat katta. Taassurotlar qanday? Konsert qanday o'tdi? Siz kutgandek bo'ldimi? Kamchiliklar baribir bo'lgan bo'lsa kerak, o'zingiz nazaringizda. Ha, kamchilik bor, lekin в общем hammasi yaxshi, xudoga shukr. Manzura bilan duet kuyladingiz, har doim intriga-intriga qilib keldingiz. Muxlislardan albatta savol bo'ladi. Rayhon Manzura bilan urushmaganmi o'zi deb? Yo'q, bu просто азгина пиар, что ли, такой дурацкий получился, ну. На самом деле, мы дружим, и у нас всё хорошо.